Boy akamiz kelib qolsalar, to'g'riga o'ting, to'g'riga o'ting. Kambag'al kelib qoladigan bo'lsa, bor samovarga qaradi. Boy qarisa, boy ota, hoji dada. Kambag'al qarisa, sassiq chol. Boy akamiz aksirsalar, sog' bo'ling. Kambag'al aksirsa, nima buncha yoqimsiz. Boy akamiz qiynalib qolsalar, qarz so'ramasalar ham beramiz. Lekin kambag'al qiynalib qolsa, so'rasa ham bermaymiz. Boy o'tsa, o, janozadagi odamni ko'ring. Kambag'al o'tadigan bo'lsa, hammani ishi chiqib qoladi. Hatto go'rkovni ham. Bir idishdan boy akamiz ichadigan bo'lsalar, oh, tabarruk qilib berdilar deydi. Kambag'al ichadigan bo'lsa, menga boshqa idishga quyib ber. Boyni qizi qiliq qiladigan bo'lsa, oh, erkatoy. Kambag'alni qizi qiliq qilsa, betarbiya. Boy akamiz tirjaysalar, tabassum qildilar. Kambag'al tabassum qiladigan bo'lsa, tirjayma. Boyning ustiga tuyaning ustida ham zarchopon kiygizamiz. Kambag'alni esa tuyaning ustida ham it qopadi.